assalomu alaykum dasturxon uz kanalining aziz mehmonlari va obunachilari bugun sizlar bilan non kabob tayyorlaymiz sizlarga yoqadi degan umiddaman bismillahi rohmani rahim deb ishimizni boshlaymiz birinchi bo'lib kartoshkamizni to'g'rab olamiz kartoshkani xuddi shu ko'rinishda kattaroq qilib to'g'rab oldim o'zimiz xohlagan razmerda to'g'rab olishimiz mumkin men to'rt dona kartoshka ishlatdim endi esa ikki dona o'rtacha kattalikda bo'lgan piyozimizni ham to'g'rab olamiz mana maydaroq qilib to'g'rab olamiz endi esa ikki dona balgar solamiz bulg'or qalampiri buni ham to'g'rab olamiz kattaroq qilib to'g'raymiz buni ham judayam ko'p mayda to'g'rab yubormaymiz endi go'sht men to'rt yuz grammcha go'sht ishlatdim buni ham to'g'rab olamiz xuddi shu ko'rinishda işte, to'g'rab oldim endi esa pomidorimizni torkadan o'tkazib olamiz mana o'tkazib oldik va ikki dona non ishlatdim nonimiz suvi qochgan non bo'lishi kerak endi qozonga ellik milli yog' solib qizdirib olib go'shtimizni solib qovurib olamiz go'shtimizni bir ikki minut yaxshilab qovurganimizdan keyin ketidan piyoz solamiz piyozni ham bir ikki minut piyozlar o'lguncha tilla rangga kirguncha qovurib olamiz mana piyozimiz qovurgandan keyin kartoshkani va bulg'or qalampiri va tabga qarab tuzni sepib yaxshilab aralashtirib olib buni ham 1-2 minut qovurib olamiz qozon qoppog'ini qo'yib qovurib olamiz hamma masalliqlarimizni yaxshilab qovurib o'lganimizdan keyin to'rkadan o'tqazib olgan pomidorimizni ham solib olib aralashtirib qovurib olamiz buni ham mana endi bunga 1 litr suv qo'yamiz 4 stakan suv qoydim stakanim 250 yuz stakan mana suvni qo'ydim endi esa buni kartoshkalari go'shtlar yaxshi pishguncha qozon qopog'ini yopib pishirib olamiz mana ovqatimiz pishib chiroyli bo'lib chiqdi endi bunga ikkita nonni to'g'rab olganda maydaroq qilib endi buni ovqatimizga solib aralashtirib olamiz nonni solgandan keyin qozonga uh, ko'p ushlab o'tirishni maslahat bermayman judayam yumshaib yumshoq bo'lib ketib xamir bo'lib qolishi mumkin uh, bir ikki minut yaxshilab aralashtirib olib tarelkamizga tortamiz xohishga ko'ra mana ko'katlardan sepib dasturxonimizga tortamiz judayam uh, to'yimli va mazali ovqatlarimizdan biri hisoblanadi uh, sizlarga yoqqan degan umiddaman Ya, yana keyingi videolarga ko'rishguncha xayr sog' salomat bo'ling